O'zbekistondamizda biz, Farg'onadamiz, Qo'qon shahar. Paket Cobalt mashinasini yutib oldingiz, akajonim. Muborak bo'lsin. Hamma niyatiga yetsin. Hamma shu ulovlarni bilsin aka. Ilohim. Hammaga nasib qilsin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana men O'zbekistonda turib, Farg'ona viloyatidan, Qo'qon shahridan Kamolxon ismim. Mana keldim. Shu 16-turda mana shu o'yinda mana yangi pachka Cobalt avtomobili ishtirokchisi nima qilib Alloh berdi. Mana xursandman, hayajon ham bor. Haqiqat ekan, o'yinga gap yo'q, bolalarning xizmati zo'r. Havas qildik, yetishdik. O'yin ishonarli. Bir-birimizdan bilet tashlab noto'g'ri nima demadi, mana hammamizga nasib qilyapti inshaalloh. Havas qildik, yetdik, sizlar ham yetasizlar. U negativ mana uni bermaydi, buni bermaydi, ketish yo'q. Mana haqiqat yangi mashina yutib oldim. Obunachilar axir bir-birimizni qo'llab, sizlar tomonlama shunchalik avvalo Xudoning rizqi bilan alhamdulillah hammamizga omad, hammamizga beradi. Hurmatli yutuq egalari, mana navbat bilan sabr qilib keldik, mana turimiz keldi. Mashinani pachka oldik. Sizlar ham sabr qilib kuni, soati, vaqti keladi. Aniq narsa Xudo xolasa sizlar ham kelib yutuqlarni olib ketish nasib qiladi. Sabrli bo'linglar hammaling. Hammaga omad. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan keldik. Mana shu o'g'limiz mana shu o'yinga qatnashib, har doim bilet olib, anchadan buyon mana o'ynab kelar ekan. Alloh nasib qilib bizga ham mana bugun yangi zavoddan yangi chiqqan Cobalt mashinasi bizga nasib qilib turibdi. Mana biz ham hozir navbatni kutdik. Mana o'sha yutganlarning ichida ham navbat kutib, mana hozir shu yutug'imizni mana olgani keldik. Mana ortimizda mashinamiz turibdi. Bularga rahmat. Bularda Alloh umrlarini uzoq qilsin, tanijonlarini sog' qilsin, ishlariga rivoj, barakot bersin. Ayniqsa o'sha Sherzodjonni ham umrlarini uzoq qilsin. Mana ehsonlarni tushirishyapti. Juda bu nimada o'ynasalaring, yutsalaring, mana ehsonlar qilib, u qilib, yaxshi natijalarga erishasizlar. Biz yana o'ynamoqchimiz, Xudo xolasa. Bundan ham yuqori mana BMW, haligi Li shunaqa mashinani men yaxshi tushunyapman. Shunaqalarda yana yutish niyatimiz bor. Sizlar ham o'ynanglar. Haqqoniy o'yin ekan mana. Lekin navbatma-navbat berishda har doim bog'lanib, telefonlarga javob berib, yaxshi gaplar bilan shunaqa qilib shu kunlarga yetib keldik. Hammalaringga rahmat. Ilohim hammalaringga ham, sizlarga ham shunaqangi avtoulovlar nasib qilsin, yaxshilik kunlarda ato qilsin. O'zlaringga ham rahmat, Sherzodjonga ham rahmat. Ishlaringga Alloh rivoj, barakot bersin, umrlaringni uzoq qilsin. Ilohim qilgan xayrli ishlaringni dargohida qabul qilib, yaxshiliklarda ato qilsin. Tabriklaymiz endi bolam. Muborak bo'lsin. Ilohim yaxshilik kunlar bo'lsin, ilohim. Ilohim yaxshi kunlarga minishni bizga ham nasib qilsin. Sizlarga ham Alloh yaxshiliklarni nasib qilsin. Rahmat. Sherzod chesini zo'r kanal.